Yo, barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Nulcraft bo'laman. Bugungi videoda albatta Minecraftda har xil moblarni yaratib ko'ramiz. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, biz esa videoni boshladik. Tezroq videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Bugun biz har xil hard rejimidagi maxluqlarni yaratib ko'ramiz. Bu maxluqlar bot tomonidan yaratilgan. Lekin bular Minecraftda bor maxluqlar emas. Xo'p. Inventarni ochamiz. Xo'p, endi inventarni ochib oldik va endi biz tuxumlarni ko'ramiz va bizda tuxumlar bor. Bizda kerak bo'lsa Herobrine ham bor. Herobrine faqat bizga ziyon yetkazmaydi survivalda ham. Bu Herobrine'ni urban bo'lmaydi, bu faqat yuradi. Buni qancha yaratsangiz ham sizga ziyon yetkazmaydi, lekin ko'p maxluqlarni yo'q qila oladi. Va mana bir mobimiz bu sharpa mobi. Bu sharpa har xil sharpalar bo'lib o'zini ko'paytira oladi. Bu juda ham ko'p bo'lib sizni yo'q qilib tashlashiga qudratiga ega. Ikkinchi mobimizni topamiz. Tak. Bizning moblar juda ham ko'p. Xo'p, biz narsa oldik. Endi bizning birinchi mobimiz bu mana bu mob. Bu mob mana bu mobni hamma tanisa kerak. Eng qo'rqinchli moblardan biridir. Bu nomini bilmayman, lekin juda ham qo'rqinchli mob. Bu sizni ikki zarbada yo'q qila oladi. Shuning uchun bundan ehtiyot bo'ling. Xo'p, ikkinchi mobimiz esa ekan. Wow, mana buning qonga belangan ekan. Ikkalasi bir xil harakatlanar ekan. Uchinchi mobimiz Skamer. Voy ay. Bu qorbobo mobi. Qorbobo mobi ekan. Bu sizni bir zarbada yo'q qila olar ekan. Mana shu moblar kerak bo'lsa bizning Telegram kanaliga qo'shilib qo'ying. Oh, qo'shilib qo'ying. Xo'p, bizning uchinchi mobimiz esa bu tirjaygan bashara ekan. Opa, mana. Bu juda ham qo'rqinchli moblardan biri, shuning uchun ehtiyot bo'ling. Qo'shilsangiz, bu sizni aytganimdek ikki zarbada yo'q qila oladi. Bu mobimiz esa arvoh mobi. Bu arvoh mobi o'zidan yo'q bo'lib qola oladi. Bu xohlagan paytda yo'q bo'lib, xohlagan paytda paydo bo'la oladi va sizni bu ham bir zarbada yo'q qila oladi. Bizning uchinchi mobimiz esa bu mana bu mob. Bu bizni, bu bilasiz, Roblox o'yinida bor bug'ucha. O'sha bug'uchaning bir qo'li yo'q, yo'qi. Ehtiyot bo'lib buni urmaysiz. Bu agar bunga ziyon yetkazsangiz sizni bir zarbada yo'q qiladi. Mana aytganimdek, mana bu ikkiga bo'linib oldi. Tak, bizning uchinchi mobimiz, yo, uchinchi mob. Yettinchi mobimiz, yettinchi mob. Mana bu bug'u mobi. Bu sizni bir zarbada yo'q qila oladi. Eng kuchli moblardan ham biri bu. Bu sakkizinchi mobimiz esa mana bu bo'ladi. Mana. Endi bundan ehtiyot bo'lasiz. Bu boyagi mana bularni, mana bularni, mana ikki bo'lganlarni otalari bo'lsa kerak. Xo'p, endi esa biz bularni ishimiz, bularni yo'qotamiz. Endi biz boshqalarni olamiz. Bizda juda ham ko'p moblar bor. Tak, bu yerda juda ham ko'p moblarimiz bor. Ehtiyot bo'lib ishlatasiz bularni. Agar Minecraftda survival qilmoqchi bo'lsangiz, bular kunduz kuni ham chiqib kelaveradi. Bemalol video olish uchun mob, tayyor moblar kerak bo'lsa xohlagan maxluq chiqib kela oladi. Kerak bo'lsa bunda bu yerda nul ham bor, faqat bizda uni tuxumi yo'q, bunda qo'shilmagan, lekin nul ham bu yerda paydo bo'ladi. Va boyagi sharpa bor-u, yuz boshqa sharpa bilasizlarmi? Endi ko'rgan o'sha bor, tak, yana bir mobimiz. Bu mob emas, mob ekan. Da, bu mob suvda ham suza oladi, juda ham tez suzadi. Tak, hamma ko'rgan o'sha Klaus olgan videoda shu maxluq bor edi va yana bir Biz bu Herobrine. Herobrine urib qo'ymaydi, aytgandek, urib qo'ymaydi. Buni yengib bo'lmaydi, faqat buni suvda o'ldirsa bo'ladi. Так. Yana bir bobimiz esa Bara. Bara buning akasi bo'ladi. Bu bob bundan ham chiroyliroq bo'lsa kerak, haqirroq ekan. Buni oyoqda ursa bo'ladi. Ikkalasi bir xil ekan, просто bu chiroyli ekan. Ha. Spawning horror ekan bu. Yo'q, bu ko'rinmas bob ekan. Bu ko'rinmas bo'lib, sizning orqangizdan zarba beradi. Shuning uchun ehtiyot bo'lasiz. Bu esa jirkangan bashar ekan. Bular urib emas ekan. Buni yurmas ekan. Mana bu esa, wow! Bu sizlarga ko'rsatdim, bu qizil bashara, qizil maxluq o'shaning uch kallalasi ekan. Bu sizni yarim zarbada yo'q qila oladigan maxluq. Xo'p, va yana bir maxluq ishlamayapti. O, mana bobimiz eng kuchli boblardan biri. Bu sizning kerak bo'lsa Wardeningizni ham yo'q qila oladigan maxluq va Herobrine ham kuchini olib qo'yadigan maxluq mana shu bo'ladi. Va yana bir bobimiz bu bo'ladi. Faqat robot turolmaydi. Kechqurun chiqsa agar, sizni gaplab o'tadi. Ehtiyot bo'ling bu agar botga qo'shsangiz. Так, yana boshqa bob qolmadi. Shuning uchun, do'stlar, bo'ldi, kanalga obuna bo'ling, like bosing. Bizning video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Shuncha bobni ko'rsatdim va sizlarga yana videoda bu boblarni xususiyatlarini aytib o'taman va bu videoni yana videoda va bu boblarni qayerdan topishni ham, nima qilishni ham, qanaqa qilib ishlatishni ham o'rgatib qo'yaman. Bu moblar oddiycha ishlamaydi. Bu moblarni qanaqadir sehr bilan ishlatsa bo'ladi. Let's go, bolalar. Obuna bo'ling va videoga like bosing. Bizning video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ying. Biz tezroq 100 ta bo'lishimiz kerak va 200 ta, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Let's go.